Alaykum ehson qiluvchilar. Mana Xudo xolasa Qurbon hayitga qo'ylarimiz tayyor, halol boqilgan arpalarni yeb, jahonlarda boqilgan qo'zilar. Qo'zi qo'ylar, qo'chqorlar, tish buzganlari bor orasida. 5,5 million so'mdan boshlanadi. 7,5 million so'mgacha. Qo'ylarimizga baho beringlar mana. Joninglar, ko'p-ko'pda qo'yma. Mana qo'chqorlarimiz. Mana berib turmang. Menga ber. Operator buni oling. Hurmatli operator, dummasini qarang, Dummasini qarang mana. Qo'yga baho beringlar mana. Bir-biridan go'zal jonivorlar. Yog'siz qo'ylar, Xudo xolasa. Mana kelganni tanlab-tanlab olasizlar. 30 tadan oshiqroq qo'ylarimiz bor. Xudo xolasa ehsoninglar go'zal o'tishiga tilakdoshimiz, mana kelib tanlab ko'rib olasiz. Chet bu yoqqa o'tib tur. Man haydab chiqaman. Bu bu bu. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqib turasizlar, tagiga nomer qo'yib ketamiz. Qassob xizmatlarimiz ham bor. So'yib bo'lib beramiz.